Payg'ambarimiz alayhissalom tarbiya qilgan sahobalar xuddi yulduz kabi butun insoniyatga hidoyatni ko'rsatadigan, haqiqiy insonni qanday ekanligini ko'rsatadigan zotlar bo'ldilar. Ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Sahobalarim xuddi yulduzlarga o'xshaydilar. Ularni qaysi biriga ergashsangiz, albatta hidoyat topasiz dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom sahobalarini tarbiya qildilar. Sahobalar insoniyatga namuna bo'lib hayot kechirdilar. Hammalari yer yuzida tarqadilar. Mana bu narsadan ma'lum bo'ladiki, ummat Muhammadiyya, men ham shu ummatning bir vakiliman. Men ham musulmonman, mo'minman degan odamning zimmasida katta mas'uliyat bor. U mas'uliyat ana shu musulmon, mo'min degan nomga munosib hayot kechirish. Boshqalar ko'rib undan ibrat olsin. Har bir mo'min musulmon hayotida ibrat bo'lib yashashlikka harakat qilish kerak. Ustozimizdan aytgan gaplari bor edi. Musulmon odam jamiyatda yuzdagi holga o'xshasin. Yuzning eng chiroyli joyi, insonning nazarini tortadigan joy holi bo'ladi. Ana shunday ajrab tursin. Ajraganda nima bilan ajraydi? Ajraganda axloqi bilan ajraydi. Musulmon odam shunday bo'lish kerak. Chunki islomiyat shunga targ'ib qiladi. Islom dini tinchlik dini. Chunki islom so'zi silm degan o'zakdan olingan, silmning bir ma'nosi tinchlik degan. Payg'ambarimiz alayhissalom al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Musulmon odam boshqa musulmonlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lgan odam dedilar. Musulmon odam tili bilan birovga azob bermaydi. Musulmon odam qo'li bilan birovga azob bermaydi. Bu payg'ambarimiz alayhissalomning muborak so'zlari. Musulmon odam faqat yaxshilik qiladi. Yomonlik qilmaydi. Birovga azob bermaydi. Birovga zulm qilmaydi. Birovga nohaqlik qilmaydi. Chunki uni dini shunga buyuradi. Mana shu masala bugun mo'min musulmonlarning ichida eng dolzarb masala. Mo'min musulmonlar islom nima ekanligini atrofga ko'rsatsinlar. Ularning zimmasidan shu mas'uliyat bor. Butun islom olamini bugun tashvishga soladigan narsa ba'zi bir insonlar islom nomi bilan islomga yarashmaydigan ishlarni qilyapti. Bu butun musulmon ummatining bugun tashvishi. Islomni niqob qilib, islom nomidan islomga zid bo'lgan ishlarni qilishyapti. Bu hammamiz uchun musibat. Bugungi kunda musulmonlar islomni nima ekanligini, uni nima ekanligini, uning mohiyatini yaxshi anglab qo'yishlari kerak. Bilmasalar o'sha bo'lib turgan narsalarga javob bera olmaydi. Shuning uchun bilib qo'yishlari kerak. Necha zamonlardan beri uyquda yotgan iboralar bugun yuzaga chiqdi. Bugun u iboralar uyg'otildi. Va qancha fitnalarga sabab bo'lyapti. Al-fitnatu na'imatun la'anallohu man ayqadhaha. Payg'ambarimiz alayhissalom fitna uxlab yotgan narsa bo'ladi. Uni uyg'otganga Allohning la'nati bo'lsin dedilar. Fitnani uyg'otmay dedilar. U uyqudagi narsa dedilar. Unga tegib bo'lmaydi.